Ele aksiyani bombası. Atiga 540 dollar evaziga mana shuncha narsani xarid qilib olish imkoniyati. 540 dollar evaziga 7 ot kuchli original Taki firmani Italiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan motoblogi. Undan tashqari akala hozir hamma oqtarib yurgan motopila. E'tibor berasizlar akala, Stil firmaniki bo'lyapti. O'zida bitta sepi bor. Undan tashqari ichiga zapas sepigacha ham qo'shib beramiz. Sep ham o'zini Stil firmani seplaridan bo'ladi. Xo'p, e'tibor beringlar, bitta sanab ketaman. Hamma aytgan narsam atiga 540 dollarga berib olinadi akala. Xo'p, undan tashqari shurpavor. Bu shurpavor Magnat firmaniki, e'tibor berasizlar, sifatlari qo'ldan kelganicha yaxshiroqini qo'yishga harakat qilganmiz akala. Ichida ikkitadan batareykalari hamda zaryadniklari hamda dokumentlari bilan hamda juda ham chiroyli qilib ishlangan keyslari bilan jihozlangan bo'ladi. Undan tashqari uy uchun juda ham zo'r instrument pichalkalar akala. Uyingizda biror narsani o'tkirlash bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, juda ham zo'r xizmatingizni qilib beradigan instrument. Bu ham Texa firmani 1 yil garantiyalari bor, e'tibor beringlar. Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Xo'p, undan tashqari akala, uyga ishlatish uchun juda ham zo'r instrument bo'lgan bolgarka apparati Makita firmaniki, e'tibor beringlar, sifatlari qo'ldan kelgancha yaxshiroqini qo'yishga harakat qilganmiz. Xo'p, ichida zashniklari, kulichlari, undan tashqari ruchkalari dokumentlargacha chiqadi. Undan ham tashqari dori apparat. Bu dori apparatni qo'yishdan maqsad metabolik bo'lganidan keyin uyingizda yeringizni haydasiz, ekinga dori sepish kerak bo'ladigan bo'lsa, sizda dori apparat bo'ladi akala. Xo'p, undan tashqari ekinlarni pishib hosilni uzib olgandan keyin o'txashaklarni o'rish uchun o't o'radigan apparat qo'yganmiz akala. Bu o't o'radigan apparatimiz Baykal firmani akala. 1 yildan garantiyalar bor, katta motorlar bilan jihozlangan o't o'radigan apparati. Bu ham shu komplektatsiyani ichida bor. Undan tashqari mayda chuydalar akala, e'tibor beringlar. Katalogimizga zapas karburatori, zapas prokalatkalari, kuluchlari, undan tashqari bu tomonga o'tadigan bo'lsak, frezalari, frezasidan tashqari tormoz, tormozdan tashqari gastro, splintros, zapas bular akala, zapasga beriladi. Undan tashqari zapas pichoqlari, undan tashqari zapas mana bunaqa akala qo'shimchalari, frezasi o'zi uch qatorli, undan tashqari mana bunaqa pichoqlar ham qo'shib beriladi. Undan ham tashqari barabanlari beriladi. Undan tashqari yog'lar akala, hozir sanab o'tgan hamma narsa atiga 540 dollar evaziga berib olinadi. Agar hoziroq shu videoga bitta like tugmasini bosib turib, pastda obuna tugmasi bor, obuna tugmasini ham bitta bosib beradigan bo'lsangiz, xudo xohlasa kelganingizda narxini hozir aytib o'tgan 540 dollarimdan ham tushirib, arzon va suv tekin narxlarda qilib berib yuboramiz. Ukam yana boshqatdan sanagin deganlar uchun 540 dollarga motoblok, motopila, seplari, svichalari, shurpavor nabor, pichalkalar, bolgarkalar, dori apparatlar, o't o'radiganlar, zapas karburator, zapas prokalatkalar, undan tashqari traktorda frezalar yer haydash uchun, traktorda o'zini zapas gastro, splintros, shunaqa narsalari, undan tashqari tormozlari, undan tashqari kuluchlari, undan tashqari zapas svichalari, undan tashqari qo'shimcha baraban yog'lari, hammasi akala atiga 540 dollar evaziga. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldiryapmiz, bemalol kelinglar. Agroservis do'konida cheklanmagan miqdorda bor. Kimga nechta kerak qilib bo'lsa qilib beramiz. Shu videoni bitta screenshot qilib oling va agroservis do'koniga shunday kelas, shu ko'rib turgan hamma narsangizni 540 dollar evaziga yig'ib ishlatib tekshirib mashinangizga joylab beramiz, keyin pulini sanab berasiz. Atay aytib o'tganimdek, narx arzonroq bo'ladimi ukam deganlar uchun videoga like deb bosing, obuna tugmasini bosib qo'ying va kelganingizda narxini hozir aytib o'tgan narximdan ham suv tekin narxlarda qilib beraman. Motoblogini ham ukam prostoydan qo'yib qo'ymaganmisan deganlar uchun bitta e'tibor beramiz akala. Motoblogimiz hozirgi kunda eng original motoblok bo'lgan Taki firmani Italiya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan 1 yildan garantiyalari bor motoblok. Boshqa 7 ot kuchli motobloklarga qaraganda baklari juda ham katta bo'ladi. Undan tashqari voздухlari maslinli bo'ladi. Undan ham tashqari motoblok ishlatib yurgan akalarimiz juda ham zo'r biladi. Reduktorlarni bittada ko'rib ahamiyatini biladi. Chunki reduktor boshqa 7 ot kuchli motobloklardan anchalar katta hamda baquvvat qilib ishlab qo'yilgan. Xullas akalar, maqtasa gap ko'p. Kelasiz, ishlatasiz, tekshirasiz, sifati yoqsa, keyin narxini tushirib, pulini sanab berib olib ketasiz. Soni cheklanmagan, aytib o'tganimdek, kimga nechta kerak bo'lsa ham bor. Boshqa turdagi instrument xohlaganlarga ham boshqa turdagi instrumentlarimiz ham bor akalar. Ko'chadan hozir birma-bir narxini solishtiradigan bo'lsangiz, akalar, salkam 7-8 dollar bo'lib ketayotgan narsa atiga 540 dollar evaziga berib olinadi. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qiling, faqatgina soni sal cheklangan.